Navbatdagi mavzuyimizning qo'shirnoq ichidagi qahramoni O'zbekiston hududidan chegarani buzib xorijga chiqib ketgan. 2018-yil 16-sentyabr. Shu kuni Gavhar Siddiqova o'ziga tegishli bo'lgan fuqarolik pasportida dunyoning barcha mamlakatlariga chiqish huquqini beruvchi ruxsat yozuvi va viza stikini rasmiylashtirmasdan pul topish maqsadida Ukraina davlati orqali Birlashgan Arab Amirliklariga boradi. U yerda dastlab fohishalik bilan shug'ullanib, keyinchalik esa bolaga qarash bilan band bo'lgan. Shu bilan birga belgilangan chet elga chiqish tartibini takroran buzgan holda turli chet el davlatlariga yana borganligi sababli Toshkent xalqaro aeroportiga uchib kelgan vaqtida aniqlanib, huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan tegishli choralar ko'rilib, qo'lga olinadi. Oilam notinchligidan ketishga majbur bo'ldim. Miyalarda sog'lommaslar, o'shaning uchun qochib chiqib ketish majburiyatida qoldim. Ya'ni o'zimni sog'lig'imni himoya qilish uchun ozgina o'zlariga kelib tinchigandan keyin qaytib kelish niyatida mana qaytib keldim. Viza stikeri borligidan xabarim yo'q edi. Xabaringiz yo'q? Yo'q. Rossiyaga ketdim. Rossiyada ozgina turib, Gruziya orqali Turkiyaga o'tib ketdim. Turkiyaga o'tdingiz? 2017-yil Qozog'iston Almaty shahriga keldim. O'tda ozgina turib, yana qaytib Turkiyaga ketdim. Turkiyaga ketdingiz. 2023-yilda birinchi qismlar e'lon qilingan, ayolligini e'tiborga olib Oy yo'q ketmagan farzandga bolaga e'tiborga olib 57 moddasini qo'llab 51 jarima jazolasi so'raldi. Oilaviy sharoitidan moddiy qiynalib qolganidan shu ishni qilishga majbur bo'lganlar qilmishidan pushaymonligini inobatga olib, sudda muqaddam sudlanmaganligini e'tiborga olgan holda ularga albatta jinoyat kodeksining 57 moddasini qo'llagan holda qonunda belgilangan jarima jazosini eng kam miqdorda tayinlashni so'rayman. Ushbu sodir etilgan jinoyat joriy yilning 9-noyabr kuni jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent shahar Sergeli tuman sudi tomonidan ochiq sayyor sudda ko'rib chiqildi. Hamda sud Gavhar Siddiqovaga hukm qildi. Siz ayol Siddiqova Gavhar Shuhrat qiziga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 223 modda 2 qismi V bandi bilan Jinoyat kodeksining 57 moddasini qo'llab eng kam olish haqining 70 barobar miqdorida, ya'ni 12,56,800 so'm miqdorida jarima jazosi tayinlansin. Ramziddin Hamidullayev, Dilmurod Odilov, Bahodir Tillibekov, Markaziy studiya uchun. Markaziy studiya dasturini qoldirmay tomosha qiladigan muxlislarimiz yaxshi bilishadi. Vaqf xayriya jamoat fondi viloyat bo'ylab xayriya karvonlarini tashkil etgan hamda manzillarda xayriya aksiyalarini tashkil etyapti. Jamoat fond vakillari Surxondaryoga borganlarda ham juda ko'plab oilalarga quvonch olib kirishdi. Vaqf xayriya jamoat fondi tomonidan ehson dasturxoni yozilib, aholining ijtimoiy himoyaga muhtoj hamda boquvchisini yo'qotgan 100 ta oilaga oziq-ovqat mahsulotlari ulashildi. Shuningdek, imkoniyat cheklangan 10 nafar fuqaroga nogironlik aravachalari topshirildi. Hammamiz sog'-salomat o'ynab kuraylik. Rahmat, baraka topsin. Tashakkur. Men 7 oydan buyon karavotim yig'lanib yotgan edim. Mana shu mukofotni olib juda xursand bo'ldim. Katta rahmat rahbariyatga, prezidentimizga ayniqsa, viloyat hokimligiga, dini boshqarmamizga hammasi katta rahmat. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aytadilar. Insonlarning eng yaxshisi odamlarga foydasi ko'p tegadigan rog'idir dedilar. Biz ham Vaqf xayriya jamoat fondi insonlarga foydamiz ko'proq tegsin. Ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan qatlamlarga ko'proq yetib boraylik, ularning hollaridan ko'proq xabar olaylik. Mehr muruvvat karvonining xayriya tadbirlari hali davom etadi. Siz ham Vaqf xayriya jamoat fondiga o'z hissangizni qo'sha olasiz. Ramziddin Hamidullayev, Aydos Ermekbayev, Samanjon Samug'jonov, Markaziy studiya uchun.